Expert Media taqdim etadi. Sizni koinot haqidagi ma'lumotlar qiziqtiradimi? Unda buni albatta ko'rishingiz kerak. Videoni oxirigacha tomosha qiling. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun kanalga obuna bo'ling. Like bosing. O'z fikr va mulohazalaringizni yozib qoldiring. Yodda tuting, bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Har bir galaktika markazida juda katta qora tuynuk bor. Opiukus yulduz turkumida joylashgan NGS 6420 galaktikasida ikkita supermassiv qora tuynuk mavjud. Olimlar kelajakda bu qora tuynuklar to'qnashib ketadi deb ishonishmoqda. Xo'sh, agar ikkita qora tuynuk to'qnashsa nima bo'ladi? Qora tuynuklarning to'qnashuvi shunchalik kam uchraydigan hodisaki, uni jonli kuzatish tarixda hech qachon bo'lmagan. Ammo biz kompyuterda bu to'qnashuv natijasini simulyatsiya qila olamiz. Shunga o'xshash narsalarni qilishdan oldin qora tuynuklarning qanchalik zichligini tushunish kerak. Supermassiv qora tuynukning og'irligi bizning quyoshimizdan bir necha million, balki milliardlab marta og'irdir. Bizga ma'lum bo'lgan eng katta qora tuynuk Holmberg 15 AU galaktikasida joylashgan. Uning diametri 15 ming yorug'lik yiliga teng. U bizning quyoshdan 170 milliard marta og'irroq. Xullas, to'qnashib ketsa nima sodir bo'ladi? Umuman olganda, bunday falokat yuz bergan taqdirda ikkita ehtimoliy oqibat mavjud. Aniq nima sodir bo'lishi ularning harakat yo'nalishiga, aylanish tezligi va to'qnashuv burchagiga bog'liq. Agar ikkala qora tuynuk yuqori tezlikda aylansa va to'g'ri burchak ostida to'qnashsa, kattasi kichkinarog'ini itaradi va uni keng kosmosga chiqarib yuboradi. Bu ikki aylanayotgan tangalar to'qnashgandagi holatni yodga soladi. Ammo ikkinchi nazariya ko'proq haqiqatga yaqin. Katta ehtimol bilan qora tuynuklar bir-biriga ulkan tortishish kuchi sabab so'rilguncha asta-sekin yaqinlashadi. Oxir-oqibat birlashadi. Bunday jarayon nihoyatda qo'rqinchli. Shu tarzda hosil bo'lgan qora tuynuk qo'sh qora tuynuk deyiladi. Ikkita qora tuynuk birlasha boshlaganda, ular kosmik materiya tomonidan zararlangan katta massaga o'xshaydi. Ikkita qora tuynukning birlashish jarayoni doiraga aylanish deb ataladi. Asta-sekin qora tuynuklar bir-biriga yaqinlasharkan, titroq yo'qoladi va yangi qo'sh qora tuynuk har tomondan simmetrik holga kelguncha aylanaveradi. Bu vaziyatda ular yana atrofdagi hamma narsani shafqatsizlarcha yo'q qilib, ideal shakldagi disk hosil qiladi. To'qnashuv natijasida hosil bo'lgan energiya shunchalik ulkan bo'ladiki, qora tuynuk koinotimizning vaqt va mintaqasiga ham ta'sirini o'tkazadi. Bir tasavvur qilib ko'ring, ikkita qora tuynukning to'qnashuvi xuddi ulkan tosh otilganda suvda bo'lganidek koinot materiyasining tebranishiga olib keladi. Bu tebranishlar tortishish to'lqinlari deb ataladi. Biz ularni ilgari hech qachon ko'rmaganmiz, lekin ularni qo'lga kiritishimizga imkon beradigan yetarlicha kuchli vositalarni allaqachon kashf qilganmiz. Tebranishlargacha hali juda uzoq bo'lsa ham, albatta, vaqt o'tishi bilan biz yanada kuchli vositalarga ega bo'lamiz. Nega biz uchun bu tortishish to'lqinlarini qo'lga kiritish muhim? Keling, bu to'lqinlar Einstein nisbiylik nazariyasi uchun asos ekanligidan boshlaylik. Agar biz uni topsak, bu uning nazariyasining inkor etib bo'lmaydigan isboti bo'ladi. Bundan tashqari, o'zimizning xatti-harakatlar tortishishi haqidagi tushunchamizni sezilarli darajada yaxshilaymiz. Xulosa o'rnida yuqoridagilarni umumlashtirib aytadigan bo'lsak, agar qarshingizda ikkita qora tuynuk borligini va ular to'qnashmoqchi ekanligini ko'rsangiz, u yerdan tezroq qochganingiz ma'qul. Video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing. Izohlarda o'z fikr mulohazalaringizni qoldiring. Expert Media kanaliga obuna bo'ling. Eng qiziqarlilari faqat bizda.